Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Abdulaziz kanalining ashaddiy obunachilari va yangi mehmon akalar, ukalar, opalar, singillar. Akalar, xudo xolasa bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'ida o'sha sizlar kutgan, sizlar sog'ingan Og'abek ukamizni qo'rasiga kelganmiz. Obunachilar. Assalomu alaykum, Abdulaziz alaykum aka. assalom. Uka, Abdulaziz aka, bugun tinchmisiz? narx bomba bo'ladi. Hop, Bomba bo'lmasa otimni boshqa qo'yaman aka. Bo'ldi, gap yo'q. Uka, siz agar narx yengil qo'ymasangiz, Og'abek saturing deymiz sizni. Bo'laveradimi? Aka. Ketdim. Dangal aytyapman ammo, hazillashish emas. Narx-navolar eldan arzon bo'ladi. Xudo xolasa. Kommentga yozib qo'ysa, Og'abek saturing deb yozib ketaversin agar. Ularni ko'ngliga tushmasa narx aka. Bo'ldi, xudo xolasa uka, sizga ishonaman. Narx-navosini yengilda qilib berasiz uka. Yengil bo'ladi. Akalar, bugungi sanani eslatib o'tamiz. Hop, 2026-yil 31-mart. Hop, seshanba kunida akalar, xudo xolasa syomkamizni Og'abek ukamizni mini mol fermasidan akalar olib boryapti. Bugun yirik partiya, yangi partiyalari kelibdi uka. Son nechta uka bugungi? Soni 60 ta aka. Hop, 60 ta soni. Bo'ldi, Bir gap qator so'z yo'q. Mashinadan boshlaymiz aka. Gap ketdi, ketdi uka. Давай. Ha, Obunachilarimizni video ko'p cho'zmaylik. kuttirmaymiz. Hop. Video cho'zmaylik aka. Bu Bir, birinchisi. Bu ikki. ikkinchisi. Ko'rsating aka Aha. mana. Bu uchinchisi. Bu to'rtinchisi aka. Hop. Beshinchisi. Aha. Bu oltinchisi. Eng yomon narsa uka, esingizdan chiqarma. Vaqt to'g'risi. Obunachilar vaqtini o'g'irlama. Давай. Eng yomoni vaqt to'g'risi. Nechi bo'ldi? 7-si, 8-si bo'ldi. Sakkizinchisini bir ko'rsating Rustam aka. Alohida, отдельный tema aka bu. Akalar. Yana bitta molni zo'r ekan maqtayapti demasa, hammasi zo'r. Bitta haqiqiy ko'chatini ko'rib qo'ying aka bir. Gap so'z bo'lishi mumkin emas uka. Hidi 7-si, ojizdan 7-si ekan akalar. Yettinchisimikan? 8-si uka. Sakkizinchisi. Hop, 9-si, 10-inchisi. 10-si, 11 aka. 11-si, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16 aka. 17, 18. 18, Aha, bo'ldi uka, surmang, surmang. 19 mana. Aha. 20, 21 bosh aka. Xo'p. 1 metrdan 1.5 santimetr plyusgacha obunachilar. Mana bu manzara nima deyapti akalar? Tabiatda dam ololmagan akalar Og'abek ukamizga kelib, toqqa chiqib dam ololmadingizmi? Og'abek ukamizga keling. Mana bunday manzarani ko'rib akalar. Hayvon ko'rib manzarani akalar, mol olaman degan akalar telefon qilaverasizlar. Og'abek ukamiz aka sizlarni tashlab beradi uka. Narx-navolarni gapiring mana. Aka, 13 8 dan desam juda yomon bo'lib ketadi aka. Taqab narx aytaman. El narxi bo'ladi uka 13, 13 yarim, 13 million 800, 13 million 900, 14 millionlar el baqosi uka. O'shanga past qilib aytib beraman deb. 13 qilib bera olasizmi uka? Yo'q, beramiz. 13 yarimdan telefon qilib berishim bo'lmaydi. Yana o'tamiz aka. Bor aka, bo'ldi uka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. 13 million 500 ming so'mni akalar Novoselamiz yana bir qator ko'rsataman. Videoda yaxshilab ko'rib akalar. Telefon qilaverasiz. Og'abek ukamiz murosaga yuradigan bola akalar. Birinchi o'rinda eslatib o'taman. Xudo xolasa soni akalar 21 donasini bir joyga qo'yyaptilar. Tanlab olish uka narx-navosi. Plyus minusi. Bitta bonus qilib berasiz. Pastini 10 tasini 13 milliondan chiqarib berasiz. Bo'laveradimi uka? Bo'ladi aka. Yana o'tamiz telefon qilsa aka. Ya, мужик, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qiladi, yana o'tamiz aka. Aha, kattalarini 14 million so'mdan tanlab olishaveradi, ha. Mana bir 5 plyuslari akalar 14 million arzon. Hech qayerda bermaydi aka Og'abek, buni. bo'ldi, gap so'z yo'q. Siz Og'abeksiz. Bo'ldi, gap yo'q uka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aka, Akalar, iloji bo'lsa- Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'ida Og'abek yuz. Og'abek, любой yerdan, любой yuzdan arzon qilib beryapsiz uka, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Narxga ham solishtirib, любой ga kelaveradi aka. Akalar, biz ana ba'zi bir blogerlarga o'xshab mana bunday qilib molni ko'rsatmaymiz. Realni ko'rsatamiz akalar, shunisini ham inobatga olib qo'yasizlar. Bo'ladi aka bu yerda. Bo'ldi uka, gap so'z yo'q. Ketdik, monolardan ko'rsatamiz. Aka, bir estonlarni bir o'zingiz ko'rsatingchi bir aka. Mana bular nima deyapti akalar? Standart qilib bu Og'abek ukamizni Oh deyapti aka. she'rlariga va o'ziga akalar, otasiga rahmat. Laykni bosib turasizlar. Birinchisi. Birinchisi aka. Hop, ikkinchisi. Hop, uchinchisi. To'rtinchisi. Beshinchisi. Oltinchisi. Yettinchisi. Sakkizinchisiga qiziq. Uka, bular azozdan tarbiya ko'rib turgan ekan uka. Ha, oz-ozdan yem ham berib qo'ygan bo'lsa kerak. Endi bilmayman aka. 1 metrdan 1.5 santimetrgacha uka. Narx-navosini ayting. Keyin aka. Mana. Gap cho'zmay narxni aytay. Aha. 14 million desam juda yomon bo'ladi aka. Uka, bitta narsa aytaymi? Men obunachilar taraf hammaniki borib yurib, ko'rib yurganim uchun aytaman uka. Ayting aka. Bozordan ko'p emas, 500 ming, 400 ming arzon qilib berasiz. 13,5 dan qo'yib bering shu mollarni ham. Telefon qiladi, xayri bor. Yana Yana. Мужик cha gap. Мужик cha. Meni qo'lda ushlab savdo qilsa yana Ha, aka. o'tasiz. Bor aka, gap so'z yo'q uka. Iloji bo'lsa aka, telefon qilsin, lokatsiya tashlab beramiz. Aka borgandan keyin mol kichkina ekan, u yerga Akalar, bo'lmasin aka. Xudo xohlasa mana bir qator ko'rsatib qo'yaman. Mana mollarimiz 8 donasi bir joy. Akalar, xudo xohlasa Og'abek ukamiz xonadon ochiq. 24/7 telefon qilaverasizlar. Har kuni mol bo'ladi, eng asosiysi. Uka, ishini bitirib qaytarasiz, любой ini. Xudo xohlasa. Ha? Xudo xohlasa. Boshida tuki bor obunachi bo'lsa, hammasiga bonusini men o'zim akalar shu yerda bo'laman. Telefon qilasizlar. O'tib beramiz aka. Abdulazizdan ko'ryapman desalang bo'ldi, ishni bitiramiz akalar. Aka, Mana bular. Jonivorlar, nima deyapti akalar bular? Aka bu nima deyapti bu? Aha. 1. Birinchisi aka bu. Aha. 2 3 Uchinchisi aka. 4 5 6 6 7 7 8 aka. Voy jonivor, mana buni ham ko'ring akalar. 9 aka. 11 11 aka. 12 13 14 14 bor. 14 bor. Akalar 14 ta. Mana buni ko'ring. Красота larini haqiqiy olib boqaman degan. Molni удар laridan olib kelib qo'yibsiz uka, gap so'z yo'q. Bo'ylari 95 dan 1 gacha. 95 dan 1 gacha. Narx navosi uka 13,5 12,5 qo'yadigan bo'lsangiz uka, qo'ymay qo'yavering. 12 Videoni million. shaytada to'xtatib ketaman. 12 million. Hech qayerda bo'lmaydi bu narx. 12 million so'm. Uka, yana bitta gap gapiraman. 11 million 800 dan qilib berasiz shuni. Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizga bo'lsin. Abdulazizga bo'lsin uka. Sizni gapingiz olishsin aka. Bor aka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Sizni Uka. gapingiz olishsin. Tanlab olishga qo'ydi plyusi 200 000 so'mdan qo'shib tanlab olishadi. Uka, meni o'zimda oling. Obunachilardan uka sizni Og'abek оптом chi degan nom bilan tarqatamiz uka. Telefon qilayin yana o'tamiz. Bor aka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ukamizni og'zidan faqat akalar ko'ryapsizlar, qo'shib beradi degan yo boshqa gap so'z bo'lgan yo'q. Aka telefon qilishadi, o'tib beramiz degan gap bo'lyapti akalar. Yaxshi gap. O'zingiz shu gapda akalar o'zlaring Og'abek ukamizni murosaga yuradigan bolaligini bilsalang bo'ladi akalar. Xudo xolasa ukamiz haqiqatdan murosaga yuradi. Yaxshi gapirib tekinga olsin aka mol. Voy gap yo'q uka, mang. Aka, Joningiz sog' bo'lsin. Ko'rsating yangilarni uka. bu ko'rsating aka. 1 Birinchisi aka. Hop 2 Ikkinchisi. Hop Uchinchisi 3 belan. 4 5 6 Mana bu 7 aka. 7 8 bosh. Ikkalasi Sakkiz oq bosh bosh, bir xillar ikkala ekan sotaman. akalar. Ikkita oq bosh, oq dumlar. Uka 8 tasi 95 u yoq bu yog'ida narx navozini gapiring uka. 11,5 aka. 11 yarim. Dangal aytib qo'yaman. 11,5. Telefon qilayin yana o'tamiz. Uka shuni 11 200 dan qilasiz. Obunachilarimizga 300 ming so'mni o'tib berasiz uka. Bor aka. Bor. Yana xayr qilib berasizmi yo'qmi? Qilib beraman. Telefon qilayin yana o'tamiz. Bor aka, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Akalar, berish bo'lmaydi. Bo'ylar 95 plyus minusida 8 dona soni tanlab olishga akalar rosa bor 8300 ming so'mga farq qiladi mollarimiz. Bunaqa ham bormaydi aka. 200 ming, 300 ming bormi? 100 ming, 200 ming deb o'ylamay gapiraverasiz. Gap bo'lishi mumkin emas akalar. U degan 200 ming so'm qo'shib mana bu ikkalasini 22 million 800 ming so'mga xarid qilishlaring mumkin obunachilar. Xudo xolasa ukamiz haqiqatdan zo'r narxda qo'yib beryapti. Laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Har doim sizlarga shunaqa zo'rlaridan arzonni Og'abek ukamiz olib kelishda davom etaveradi. Uka, Xudo xohlasa aka. uchala oxirgilari. Bodomgullar. Kambag'allari bor aka. Kambag'alni boy qilib cho'ntagini qappaytiradiganlari akalar xudo xolasa. Voy jonivor. Uka, Nima gap deyapti so'z aka bo'lishi bu? mumkin emas. Bunga Xo'p. til ojizda bu maqtov. Uchtasi bir joyda bo'ylari 85 atrofida. Narxini gapiring uka. Buni narxi yo'q. 10, 10,5, 10 milliondan qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin 10 millionni pastida qo'yib berasiz. Gapiring. 9 million 800 dan bo'ladimi aka? Yo, uka, anaqa qilib 200 ming, 600 ming o'tadigan bo'lsangiz o'tmay qo'yavering uka, dangal gap. 9,5 dan. Telefon qilayin yana o'tamiz. Bor aka. 28,5 million so'm savdosi bormi? Savdosi bor. Beherish bo'lmagan. 28 million so'm qo'yasiz shuni bo'ldi. Bor aka. Bor. O'tmasangiz ham xafa bo'lmayman. Sizni obunachilar. Bo'ldi, o'tmasangiz ham xafa bo'lmayman. 28 million so'm qo'y akalar. Salkam urushib yubordim mana shuni mollarni narxini akalar. Sizlar uchun bo'ldi 8 million, 28 million so'm. Olamda yo'q, jahonda yo'q. Og'abek ukamizni qo'rasida Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'ida bo'ldi akalar. Xudo xolasa bugungi съёмка mizga yakun yasaymiz akalar. Uzoq yaqindan ko'rayotganlar bo'lsa akalar laykni bosib do'st birodarlarga jo'natib turasizlar. Mana bunday parodali ko'chati yaxshi mollarni оптом joyidan olaman degan akalar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi съёмка larimizni ko'rishguncha akalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.